Assalomu alaykum, O'zbekiston. Assalomu alaykum, vatandoshlar. Bugun 30 dekabr kuni ishlayapmiz. Hozir anaqani jo'natib yubordik. Konteynerga yuklarni jo'natib yubordik. Olib borib tushirib keldik. Endi nasib bo'lsa, ertaga авиаотправка miz. Qaranglar, qanaqa заказ imiz bor. Panorama. Bu Hyundai Sonata uchun. Hyundai Sonata uchun. Tekshiramiz. В сборе. Ideal. Qaranglar. Mana shunday o'ralgan, заводской, klientlarimiz uchun ochib ko'rsatamiz. Mana qaranglar. Ходовой части. Mana hamma anaqasi komplekti bor. Kimga kerak bo'lsa, mana shunaqa panorama, oyna, глухой, дверной, лобовое стекло, orqa bagajniki. Bemalol qo'ng'iroq qilaveringlar. Hamisha xizmatdamiz, Pravda guruh. Mana shu bu ham Sonataga tushadi, ham Kia Kabyshga ham tushishi kerak. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, Pravda guruh. Hammani kelib turgan yangi yillar bilan.